Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'yish ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni, bugun 1-oktyabr. Bugun xudo xolasa ustozlar kuni. Hamma ustozlarni qaysi sohadan bo'lishdan qat'i nazar, barcha ustozlarni bayramlar bilan tabriklayman. Doimo sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Xudo xolasa bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz, ya'ni Qotong'ingina. Arzon chiqadi. Ma'murjon ukamizni xonadonlari keldi. Nechta keldi deysiz qo'ydi? Son 200 ta bag'da aka. 200 bosh keldi. Qirg'iziston qayerdagi? Talastiki, 3 partiya chiqaramiz. 3 partiya qo'yib bor. Qirg'iziston Talastdagi oyoq qo'llar nagira videoda mana to'ldirib turishdan bilinib turibdi mana. Katta qo'ylar kelgan. Endi qo'z yo'q, xudo xolasa metrajni 90-95 sm bo'ladi xudo xolasa. Hozir bu yerda 80 bosh birinchi partiya. Videoni oxirigacha ko'rasiz. Qo'ylar o'ta arzon qo'ylar. Atrofdan 200 ming arzon qo'yaman dedingiz. 300 mingdan arzon qo'yaman. 300 mingdan. 400 mingdan arzon qo'yaman. Xudo xolasa akalar, kelaverasizlar, birinchi qo'l va birinchi qo'l. Haqiqatdan birinchi qo'l aka, birinchi qo'lni birinchi qo'l deyiladi-da. O'z bor olib keladi, xudo xolasa. Yengil berilyapti, kelaverasizlar. Yarim tomasangiz bo'ldi. Ikki kishi bitta olsangiz beraverasiz, xudo xolasa. Bittadan tortib 100 tagacha, 1000 tagacha desangiz. Finlandiyagacha dedingizmi, qayergacha dastur aka? Albaniya, Chernogoriya. Ha, ketaveradi. Yakutiya. Uyi bo'lsa bo'ladi aka. Aka, dastavkasi butun planetada bo'ylab. Albatta, hazirlagilar. Xullas, dastavkasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib berilyapti. Yetkazib beriladi aka. Bitta like bosasizlar. Siyomkamiz boshlaymiz. 9 ta sariq bor buning ichida. 9 ta sariq bor. 71 ta kashtangi bor bundaqa. Ha. Kashtanglar. 71 ta. Bo'ylarimiz ko'p 80 shakli bo'ladi, ha? Bo'yni o'lchaymiz aka. 80, 75, 77 shunaqa shakli, xudo xolasa. Ushlanglar jellar. Sog'lig yaxshimi, Ma'murjon? Sog'lig zo'r aka, yeb ichib bosh o'tar aka hammasi. Pichimasi yo'q, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Mana. 80 tup chiqyaptimi? Qani 80 metr turibdimi yelkada? 85 tursa. 84, 80, 84 deylik, juni bilan 85 chiqyapti. Mana. Ichida buni 74, 75 lik qo'zi yo'q aka. 80, 80 minus ham bor deb qo'yavering. 74, 80 minusi ham bordir. 75 plus deng bo'pti. 75 plus emas. Bo'ldi, bo'ldi. Olmay, ushlamay qo'yavering. Qoch. Qo'ylar o'zi bo'ydorligi shunday bilinib turibdi. Men uzoqdan borsangiz ham, yaqindan borsangiz ham. Ushlab turing, ushlab turing. Ushlab turing. Qimillatmaytiring. Ana shunday o'shang. Bu 75 dan past yo'q, hammasi. 75 dan past yo'q. Hayda. 75 dan baland ekanlar qo'ylar. 80 ekanda ko'p. Nima deysiz endi buni? Ma'murjon qanchadan qilib berasiz? Mazza qiladi. Xudo xolasa mazza qilsin. Baraka topsin, kim bo'lsa. Bo'lishini ayting. Qo'lga tegishini tirs-tirs o'z aytganda dirs-tirs. 1 million 29 deb hali bemaza gapni gapirishdi. Yoqtirmayman, to'g'risi gapda. Arzonchi arzon sotmasa, arzonchi nomiz qayda qoladi? 28 dan qo'ysa bo'lardi aka. 2008 dan. Bo'lmaydi desam tushasizmi? Bo'lmaydi desam tushamiz aka. Bo'lmaydi-da. Bo'ldi, bo'lsa tushamiz aka. Qancha tushib berasiz? 100 ming 100 ming o'tamiz aka. 100 ming 100 ming. 100 ming 100 ming bo'lganda 200 ming o'tilami shunda? Yo'q, 100 ming, bitta 100 ming, 100 ming. 100 ming 100 ming o'taman deyapsiz-ku. 50 50 o'tamiz, shunda 100 bo'ladi. Ha, 50 50 o'tamiz. 100 ming 100 ming o'tib beraman aka. 2 million 700 dan. Ha, yo'q, 800 dan. 2 million 800 baho aytdingiz o'zi? Ha. Ye. Charchab qopta. 100 ming 100 ming bo'lsa 20 tadan bo'ladimi? Ketaveradi bir joyga aka. 2 yarimdan bermaysa baribir 80 tasi. 2 yarimdan buni inasiga iltimos qilish kerak aka, bildan keyin. 2 yarim o'tgan safar 2 yarimlik kichinalikda bundan o'tib berganlar. Yaypanli akalar 2 yarimizda savdo bo'layotir. Yaypanli akalar pechitdi. 2 million 600dan berasizmi 80 tasi bir joyga olsa bo'pti. 40 tasini olsa ham berasizmi? Tanlamadan shunday bo'lishga erkakchasiga. Savdo qilaylik. Yo'q, 26 yarimdan beraman aka oxiri. Ya 6 yarimni endi bo'lmaydi-da. Yarimni olib tashlavering. 2 million 600 ming so'm. Ya bo'ldi, qo'ylar ushamang. Qo'ylar o'zi bo'ydor ekan. Salkam moldek bo'yapti-yu, hoji aka, to'g'risiga. Qo'ylar zo'r ekan. O'zi pishtida qo'zilar o'zi. To'qligi o'tib. To'qligi o'tdi. 1-2 oyda tish buzadi endi. Qo'llari ham bor aka. Qo'zini vobshe. Endi mashinalarda 1-2 oydan keyin tishini buzdirib kelinadi endi, xudo xolasa. 3 yarimdan keladi yengil keyin. Ha. Berasizmi 26 dan? 26 yarimdan qilib berish o'rsa. Ya 26 dan bo'lmaydi. 50 mingga o'rnini qolishadi-da. 2 million 600 ming so'mdan 40 tasini olsa bering, hayda hayda olsin. Bir joyga olganga. Qo'zlar lekin yaxshi qo'zlar. Qo'ylar bilinib qolgan ham. Mana go'sht 2 tish deydi masalan. Ko'rgan odam 2 tish. Qo'ylar qani. Qo'ylar qovurg'asi ham qalinlagan. Mana tagini kela kattaroq qo'yganda bularda. Limon pishdi. Nima qilmagan aka? Bering 2 yarimdan. 2 million 600 dan.
26 yarımdan qilarlar shuni. Yo'q, 26 yarımdan bo'lmaydi-da. 50 ming so'm o'tib bering. 50 mingdan o'tsangiz ham ancha foyda bo'ladi. Bo'l, telefon qilish yorsa ish bitadi aka. Ya, menga aniq o'tib beraman. Konkret bahosini aytaymi? Tanlab olsa 2 million 700 mingdan hadang. 6 ta, 4 ta, 8 ta oladigan bo'lsa. Bir joyga hammasini olsa 26dan beraman. Hammasini ola olmasangiz 20 ta haydab olaman, bo'lib olaman. 26 yarimdan beraman, 20 ta. Yo'q, 26 dan beraveraman. Endi shunday tanlamasa. 2-1 optimum narxda u dona ham shu kattadan tanlab olmaydi, baribir haydab oladi-yu. Bo'ldi, bir vaqtdan shunday bo'lib chiqarib beraman 26 dan. O'shani aytayapman-da. Bo'ldi, ketaveradi. 2 million. Orda sotamiz aka, bizga bu narxi yengil. 2 million 600 dan kela tavsiya qilaman. Optimumga bo'lsa 20 tami, 15 tami, 30 tami. Shunaqa haydaysizlik. Lekin poychilab tortsangiz akalar o'zgarar ekan. 27 dan bo'ladimi? 27 dan. Nechta olishga kamida 27 dan bo'lishni tanlab olsa. 10 ta. 10 ta. 5 ta sach. 27 dan ketaveradi. 5 ta mashinasini terib olsa chi mashinasi. 22 700 mingdan ketaveradi. Ketaveradimi? Bo'ldi gap. Bitta like bosib qo'yamiz akalar. Qo'chqorlardagilar, sultonlari mana yem yeb turgan variantlari, 11 oylik, 12 oylik variantlari. Xudo xolasa yaqin orada ish buzadigandan boqaman deganlarga xudo xolasa hali qo'zi, lekin bir marta 40 ming yegan qo'ylar akalar mana. Ha, 40 ming qo'zi. Bir marta 40 ming yegan ertangi qo'zlar. Soni nechta buni? Soni 35 ta aka. 35 bosh. Soni 35 ta semiz qo'zlar ekan akalar. Suyagi ham chiroyli, sifati ham, dumbalari ham, endi uruqqa ham, masalan, naslchilikka ham boqib o'sha avgust oylarida, sentyabr oylarida yaxshi pulga sotsangiz ham bo'ladi beyildan keyinga. Xolasa aka. Qanchadan qilib berasiz buni? Buni bir joyga bo'lsa 3 million 600 mingdan beraman aka. 36 dan. Ha. Tushadigan joyi bormi? Xayr. Bo'lishini ayting, 36. Sadiq, bo'lishini ayting. 1 million dan beraman aka. 34 dan berasizmi? 34gacha kamroq qoladi. Telefon qilish bo'lsa ish bitadi. Mana qo'ydi, qarang, mana. Ikkala mana qo'chqorni qaranglar. Zo'r ekan mana shu. Dumbasalik qurtlamaydigan deydi-ya. Dumbas eridim ben. Eridim. Bana ya vabşi zibir kozu. Şu an şu kozu var. Maş kozu yem. Bir tane kazılacağı var eken. Koyan hem aşçı öyle eken. Üte zibir kozu maş kozu yem. Törbürce eken de. Ne tadı kopayla ama eken bana. 83, 84 çıkıyor. 80 bana da gene bunlar ama. 80 de hemen böyle. 34'den ketti mi? Memurcan. 3 milyon doğru yüzü. İşte biter dedim ben. Veremem ya, vermeyeyim ben değil. Telefon kozu iş biter de eken. 34'den biraz. Biter uğradı ama. Bir joyga bo'lsa ketdi. 20 ta ajratsam ketdi. Ketaveradi. Tanlamasa shunday bo'linsa. Tanlab olishga 3 million 800 mingdan aytib qo'ying. Tanlab olishga? Ha, mana qo'ylar 40 kg qo'ylar bor-da aka. Bo'ldi, o'shani aytaman deb turdim. Men zo'r ekan deb. 6-7 ta 40 kg qo'y bor aka. 3 million 800 dan tanlab oling, 3 million 400 ming so'mdan optimga 10 ta, 20 ta, 15 ta shunday bo'lib olsangiz ketaveradi. Qo'ylar yem yeb turgan akalar, yemga ulgan ekan. Kelasiga ham kelaveradi, jivoyvesga ham misol. Bo'kmaydi, go'shog'iga ham to'g'ri keladi akalar. Telefon qilaverasizlar. Negativlar bosamiz akalar, yaxshilab yozaveringlar. Negativ yozadigan odamlar bormi? O'zini o'zi xudoga urdirib olgan bo'ladi. O'shanga xudoga qo'lim bilan negativ yozadi aka, bilasizmi shuni? Endi negativ bo'ladi deydi. Hamma besh qo'l baravar emas, xafa bo'lmaysiz unga. Lekin bu darajaga yetkazish uchun qo'yda ancha mehnat singan. Qo'yib oqqan odam yaxshi bo'ladi. Ancha mehnat turibdi bu aslida. Ancha mehnat bor. Shu darajaga keltirish uchun juda katta mehnat bor. Hamma ishda ham, lekin oson ish yo'q. Men aytdim, videoda oxirigacha ko'rsatsa, o'ta arzondan bordim. Mana shu arzonlar meni chiqdi aka, ko'rsating. Qo'y narxi yengil aka. O'ta arzon endi qancha darajada arzon? 20 dan bitta narx. Mart oyida narx qo'yib berasizmi? Mart oyida narx qo'yib berilaman aka. Nechta soni? Soni aka 25 ta. 25 ta. Ha. Qo'chqor hammasi. Qo'chqor. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Dalani qo'y ekan. Dala mo'g'ida, bular yem yemaydi. Ola bayrog'i, biri sariq, biri ko'k. O'ssa ham, o'sganiga ham, semirganiga ham pul qo'shadigan bo'ladi deganda. Qorinni qarang mana, qorinni jonim. Qorinni qarang, gumbullab ketdi qorinni. Jonivorlar. Qancha deysiz buni? Amirjon qani bir joyga. Bir joyga 2 200 mingdan tirs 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 tirs. 2 200 dan. 2 200. Haqiqatdan arzon qo'ydi akalar, mana shu qo'ydi. 2,5 million mo'jizalab turadi ichimda. Kam bormi deb so'rayman yana. O'tib berasizmi? 50 50 o'taman aka. 50 50. 100 bo'ladimi o'shanda? Ha. 50 kg 100 bo'ladi, o'zingiz aytyapsiz-da. 21 dan bir joyga ketdi. 21 dan bir joyga. Telefon qilsa ish bitadi aka. Like bosib gumbillab tursin, tamam. Akalar 2 million 100 dan, lekin birinchi telefon qilgan odam oladi, ikkinchi telefon qilgan odam aka ustiga qo'yib bo'lsa ham bering deydi. Telefon qilinglar akalar, zo'r narx. Haqiqiy pulimga pul qo'shilsin degan akalarimiz, mashina olmasdan jinday qo'yib boqib turaymi degan akalarimizga mana. 4000 pulingiz bormi aka? Eskirog'ini beryaptimi? Mana 3 oy boqing, yangisini olasiz. Ha, shunday. Xudo xolosa akalar, tavsiya qilaman. 21 dan aka. Bunaqa narx 3 oy 4 oydagi mana shu qo'ylar, mana shu holatda qorin to'yib tursangiz ham 3 millionga chiqadi. Ana u. Semirishatmas. Yana topib berasizmi shunaqasini? Beraman.
Neştəgəcə tabi verilər? Köpür, 30-35 dəqiqə verilərim. Şu üydəyəm, bari yəni, ələ, bunlar özü yombaşı tikəyəni basıb, vəbşi, nümə halatda. Tikəyəni tazalanan halatı bu. Tikəyəni tazalanan, ha, gördüyünüz tikəyəndir. Ha, bollu, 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 bollu. Ay, sən tazalanıb, sən odur şəkilə getir, qoyamız bunu. Qoy şəkilə gə. Qoy şəkilə gə. Ha, ənə. 2 milyon 100-dən bolsa, ketdi, 30-dəqəcə verilər gənkilər. Ləkin tavsiyə qılamam, olin, bərəkə tapasın da xalasa. Həmə bərəkə tapasın, nömr dəydin? 93-210-237 0-84-27-27 Qodu? 93 Yəni 93 Şu vəkilə, sağ boylar, həmən işləri yollar bərəkə versin. Ülkəmizə 24 saat qoyu üzülməyilə. Məktibası gümbünə durulam, Musabırda, Bratalla, özləndə itətlə, hava soğuyab çünki. Tərs, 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 tərs